O'zining noto'g'ri qadamidan xulosa qilmaydigan, jazolansa-da xato sodir etishda davom etadigan shaxslar afsuski oramizda uchrab turadi. Aslida har bir qilingan xato bir yoki ikki marotaba kechiriladi, lekin hozirgi lavhamizda so'z boradigan fuqaro buni anglab yetmagani bor gap. Naqd 6 marotaba qo'l urilgan qonunbuzarlikning 5tasi firibgarlik bilan bog'liq. Gap andijonlik fuqaro haqida ketmoqda. U yana jinoyat ko'chasiga kirdi va unga qonuniy jazo tayinlandi. Andijonlik fuqaro Abdurahmonov muqaddam 6 marotaba sudlangan. Shundan 5 martasida firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlar sodir etganligi uchun qonun oldida javob berishiga to'g'ri kelgan. Biroq o'ziga berilgan yengilliklardan to'g'ri xulosa chiqarish o'rniga yana jinoyatga qo'l urdi. O'rgangan ko'ngil o'rtanishdan qolmadi. O'zganing mol-mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish maqsadida Abdurahmonov Farg'onalik voyaga yetmagan To'rayev bilan Andijon shahrida uchrashadi. To'rayev o'zi bilan birga foydalanib olish uchun olib kelgan fuqaro Ahmedovaga tegishli bo'lgan plastik kartaga pul tushirib, naqdlashtirib olishini aytib, yashirin ravishda Ahmedovaning plastik kartasining maxfiy kod raqamini egallaydi va o'zining telefon raqamiga ulab, kartani boshqarish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bank mobil ilovasidan foydalangan holda kompyuter tizimiga yashirin ravishda ruxsatsiz kirib, Ahmedovaga tegishli plastik karta hisobidan jami 13 million 500 ming so'm pullarini bankdan onlayn kredit sifatida oladi. Olingan pullarga telefon apparati sotib olib, ushbu telefonni tergov davrida aniqlashning imkoni bo'lmagan shaxsga 12 million 820 ming so'mga sotadi va pullarni shaxsiy ehtiyojlariga sarflab yuboradi. Holat yuzasidan yuritilgan ish Toshloq tumani sudida ko'rib chiqilib, Abdurahmonovga jazo tayinlandi. Abdurahmonov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan aybdor topilib, Jinoyat kodeksining 60 hamda 61 moddalariga asosan 5 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Shuningdek, sudlanuvchi Abdurahmonovdan jabrlanuvchiga 13 million 500 ming so'm moddiy zarar undirish haqida hukm qilindi. Islom Nishonov, Farg'onadan.